Assalomu alaykum, do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi rolikimiz, aziz yurtdoshlar, Urganch shahrimizda ikki qavatli 240 kvadrat metr bo'lgan joyimizni ko'rib, tanishib o'tib ketamiz, aziz yurtdoshlar. Joyimizni ориентир ni aytib o'tib ketadigan bo'lsak, ориентир i Ko'pal qassobni yanında, aziz yurtdoshlar. Ko'rib ikki qavatli joyimiz elde 14 metr, 240 kvadrat metr bo'lgan joyimiz, fasadlari traventin qilingan, alifalarimiz qilingan, ellari навес qilinib, chiroyli bo'lib turibdi, aziz yurtdoshlar. Joyimiz turar joy, magazindan xohlasangiz magazinni ishlatib beradi, xohlasangiz zal qilib beradi. Zal tarafida magazin ochib qo'yibdi yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek. Eshiklarimizni burchatkalik qilingan, so'kilari мрамор qilinib turibdi. Gaz, suv, свет dan umuman muammo yo'q, aziz yurtdoshlar. Marshrut transportlarni aytib o'tib ketadigan bo'lsak, ozgina yurib chiqsangizlar, marshrutlardan ham muammo yo'q, aziz yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek, fasadlari hamma yeri bitib tayyor bo'lib turgan под ключ joyimiz, aziz yurtdoshlar. Umuman muammosi yo'q joyimizda. Bu tarafni zalini magazin qilib qo'ydik. Xohlasangiz zal qilib beradi, xohlasangiz magazin. Joyimiz o'sha o'zi turar joy. Umuman muammosi yo'q. Dokumenti 100% tayyor, aziz yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek, ступенька larimiz ham chiroyli qilib qo'yib qo'yibdilar. Ko'rib turganingizdek, светосчётчик lari hammasi tayyor joyimizni. Aynalarimiz katta панорамный aynalardan, eshiklarimiz zamonaviy chiroyli eshiklardan qo'yib qo'yibdilar. Bu yerlarimizni tunikafon bilan навес larimiz telanib chiroylatib, filafilarni ham qo'yib qo'yibdilar. Chiroyli joyimiz. Esa ichkari tarafini ham ko'rib tanishib o'tamiz. Ichkari giramiz, yurtdoshlar. Ichkari ham bismillahirrohmanirrohim deb ichkari ham kirdik. Ko'rib turganlaringizdan kirganimizda katta bir dalanimiz. Birinchi etajimizda, aziz yurtdoshlar, oyoq telar birinchi pol qilinib, so'ng laminat pol qilingan, aziz yurtdoshlar. Kirganimizdan 1,5 metr yerni kafel qilib, тёплый pol qilingan. Ko'rib turganlaringizdek, o'ng tarafimizda раковина miz, aynalarimizni osib qo'yibdilar, ko'rib turganlaringizdek. Internetimiz bor ekan, aziz yurtdoshlar. Bu yerda har bir xonamizni avtomat elektrik shitlari ham bor. Yon tarafda прихожий mebelimiz ham turibdi. Kirgandan ikki akvaradiotorimiz turibdi. Ko'rib turganlaringizdek, ramka ichida atachento qilib qo'yibdilar песочный, aziz yurtdoshlar. Потолок larimiz ham gipsokardonni naqshli qilib, galogenlarimizni ham osib qo'yibdilar. Lyustralarimizni ham ko'rib tursalar, qimmat lyustralardan osib qo'yibdilar. Bu yerda hamma narsamiz qoladi, aziz yurtdoshlar. Мягкий mebellarimiz hammasi qoladi. Narxini aytib o'tib ketamiz. Oyoq teramizda gilamlarimiz ham to'shalgan. Ko'rib turganlaringizdek, bu tarafimiz ikkinchi etajga chiqish tarafimiz, bu tarafimizda кухня miz. So'ng bir спальня miz ham bor. Bu tarafimiz zalimiz, yana ko'rsatib o'tib ketgan degan yurtdoshlar. Bu yerimizda xohlasangiz zal qilib beradi, xohlasangiz magazin holatda qoldiriladi. Katta bir zalimiz magazin qilib qo'yibdilar. Joyimiz o'zi turar joy. Noturar emas, turar joy, aziz yurtdoshlar. Yurtdoshlar, потолок larimizni ham натяжной lar qilib, figura berib turib, galogenlarimizni ham osib qo'yibdilar. Umuman muammosi yo'q joyimizda, dokumenti 100% tayyor, aziz yurtdoshlar. Ориентир ni yana aytib o'tib ketamiz. Ko'pal qassobni yonida ikki qavatli 240 kvadrat metr bo'lgan joyimiz. Bu yerimiz oshxonamiz, ko'rib turganlaringizdek chiroyli oshxonamiz. Mo'yshoq bo'ylab qilingan, akoynalarimiz, подоконник larimiz, akvaradiatorlarimiz hammasini joyi joyida qo'yib qo'yibdilar chiroylatib. Потолок imiz натяжной потолок qilinib, lyustramiz ham osilib turibdi. Gap yo'q. Mebellarimiz yo'q, do'stlar, chiroyli. Gaz plitamiz, вид shishalarimiz ham qimmat qilgandan qo'yib qo'yibdilar. Мойка larimiz, aziz yurtdoshlar, fartuklari qilingan. Ko'rib turganlaringizdek, oyoq tegi laminat pol qilinib turibdi. Aziz yurtdoshlar, bir yerni ko'rsatib o'tmabmiz bu tarafda. Двухконтурный стенный котёл larimiz ham hammasi qo'yilgan. Bu yerda inang bir mayda chuyda кладовка qo'yib aytib qo'yibdi. Podvalni ham ega, nasos qo'yib qo'yibdi, ko'rib turganlaringizdek. Suv счётчик larimiz ham hammasi bitib turibdi. Shuni стенный котёл ni bir ko'rsatish yoddan chiqib ketdi. Uzrli. Bu tarafimiz спальня miz, bu yerimiz ham mo'yshoq bo'y qilingan. Oyoq teramiz laminat pol qilinib turibdi. Birinchi etajimiz полный pol qilinib, laminat to'shalib turibdi, yurtdoshlar. Bu yerimizni zal qilsangiz ham bo'ladi, bir спальня qilsangiz ham bo'ladi. Katta ekan xonamiz. Devorlari mo'yshoq bo'y qilinib turibdi. Aynalarimiz plastik ramlaridan, подоконник lari qo'yilgan, ikki akvaradiator bor ekan, yurtdoshlar, yaxshi qizish uchun. Потолок larimiz натяжной qilinib, lyustramiz ham qistirib qo'yibdilar, yurtdoshlar. Bu yerda санузел ni ham ega. Спальня qilsangiz ham zo'r lekin. Kelin-kuyovlar uchun, kattalar uchun ham hamma narsasi tayyor. Ko'rib, oyoq kiyim, devorlarimiz kafel qilingan, ariston qo'yilgan, unitaz, раковина, душевой qilinib turibdi. Ko'rib, chiroyli qilib qo'yibdilar. Eshiklari akva alyumin ramlaridan. Hamma narsasini o'zini qo'limdan o'tirgan, yurtdoshlar, yashash uchun. Endi shunga biz bir sabablarga ko'ra sotyaptilar. Hamma narsasi tayyor, мягкий mebellari, televizorlari, hamma narsasi bor. Bu tarafimiz bog'imiz, bog'imiz ham katta qilib yaxshi qoldirganlar. Yurtdoshlarimizdan hamma yerisi qilingan. Летний hojatxonamiz ham bor, yurtdoshlarimizdan. Gaz счётчик larimiz, hammasi, konditsionerlarimiz ham, fasad qismlari ham traventin qilinib turibdi. Hamma yerda traventin qilingan, yurtdoshlar. Joyimiz bir yandan qo'ldan chiqqan. Chiroyli ko'tdilar. Ориентир imiz Ko'pir qassobning yanında 240 kvadrat metr bo'lgan ikki qavatli joyimizni ko'rib tanishtiribmiz, yurtdoshlar. Ikkinchi этаж ham chiqdik. Xudo xohlasa, yurtdoshlarimizni chiroyli ko'tdilar. Oyoq kiyimlarimizdan, лестница larimizni chiroyli qilib qo'ydilar. Chiqqandan bir hovlimiz, aziz yurtdoshlar. Hol yurtdoshlarimizning katta konditsionerdagi internetni aytib o'tib ketdik, Wi-Fi'lari bor. Bir chiroyli fotolardan chiqarib qo'ydilar. Makka Madinaniki, aziz yurtdoshlar. Hammani светильник larimizdan qisib qo'ydilar. Devorlarimizdan boshlanib, потолок larimiz натяжной qilingan, chiroyli lyustralarimiz qo'yib qo'ydilar. Galagellar yon boshida bir chiroyli naqsh berib qo'ydilar. Devorlarimiz aytib o'tib ketganimizdek, ramka ichida оттенка qilib qo'ydilar. Песочный, aziz yurtdoshlar, обои emas. Oyoq kiyimlarimiz gilamlar to'shalgan. Ikkinchi этаж imizda ham oyoq kiyimlari laminat pol qilingan. Yurtdoshlarimizning мягкий mebellari ko'rib turibsizlar, ustallari. Bu yerda televizorimizni ham qo'yib qo'ydilar. Dekorativ подставка si bilan katta televizorimiz, aziz yurtdoshlar. Ikkinchi этаж imizda 4 dona спальный, 4 xona. To'g'rimizda санузел imiz. O'ng tarafdan boshlaymiz. Eshiklarimiz chiroyli, qimmat eshiklardan qo'yib qo'ydilar, hozirgi zamonaviy eshiklardan. Oyoq kiyimlarimiz laminatlar to'shalgan, aziz yurtdoshlar. Мощный обой qilingan. Akva oynamiz ko'chaga qarab turibdi, подоконник i. Ikkinchi этаж i, aziz yurtdoshlar, тёплый pol qilingan. Devorlarimiz мощный обой qilingan. Потолок larimiz натяжной qilinib, lyustralarimizni ham qisib qo'ydilar. Gilamlar to'shalgan. Chiroyli hisob qo'ydilar. Hech narsasini gap topqisiz. Bog'cha, maktab, marshrut transportlardan umuman muammo yo'q, aziz yurtdoshlar. Sal yurib chiqsangiz ham marshrut transportlar eshiklardan o'tib turgan bir 50 metr yurib chiqasiz, bo'ldi, ko'p yurmaysiz. Oyoq kiyimlarimiz laminatlar to'shalib turibdi, aziz yurtdoshlar. Мощный обой qilingan. Akva oynalarimiz, подоконник lari qo'yilib turibdi. Потолок imiz натяжной qilinib, lyustramizni ham qistirib qo'ydilar. Bu yerda тёплый pol kollektorlari ham chiroyli qo'ydilar taxlab. Chiroyli mebellarimiz, chiqib bir dam olib o'tirg'idin hovlimiz. Bu tarafimiz спальный miz, bu yerimiz ham oyoq terari laminat qilingan, devorlarimiz мощный обой qilinib turibdi. Aynalarimiz plastikdan, подоконник lar ham bor. Потолок larimiz натяжной qilinib, lyustramizni ham qistirib qo'ydilar, yurtdoshlar. Xohlasangiz bellarni ham bo'shab beradilar, yurtdoshlar. Variantlar ham bor joyimiz. Variantlarni ham aytib o'tib ketamiz. Variantlari mashin, kvartira, pulimiz yetmay qolsa turib ham beradi, aziz yurtdoshlar. Variantlari bor. Kelib ko'rib, milkiyasi bilan gaplashishingiz mumkin. Ko'rasiz, olasiz, aziz yurtdoshlar, kelib ko'rib. Bu yerimiz санузел imiz, ikkinchi qavatdagi санузел imiz, oyoq terari devorlari kafel qilingan. Vannamiz, unitazimiz, раковина miz, aziz yurtdoshlar. Tayyor. Потолок imiz натяжной qilib, plafonimiz ham bor, aziz yurtdoshlar. Eshiklarimiz alyumin ramlardan, chiroyli. Bu yerimizda yana bir спальный miz bor. Ikkinchi qavatda 4 xona спальный. Bir санузел ga ega. Oyoq kiyimlarimiz laminatlari qilinib turibdi, devorlarimiz мощный обой qilingan, aziz yurtdoshlar, yo'l turganlarimizning aynalarimiz akva ramlaridan, подоконник larni ham qo'yib qo'ydilar. Тёплый pol ikkinchi этаж imiz. Потолок imiz натяжной qilib, lyustramizni ham qistirib qo'ydilar. Joyimizni muammosi yo'q. Gaz, suv, свет dan umuman muammo yo'q. Variantlar ham aytib o'tib yurtdoshlar, mashin, kvartira, hovli joy bo'lsa hovli joy, 7000 qolsa kelishib beradi, aziz yurtdoshlar. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 110 000 dollar, aziz yurtdoshlar. Kelib ko'rib, bemalol olishingiz mumkin. Dokument 100% tayyor, kelishib beradi, aziz yurtdoshlar, kelsangizlar ko'rib. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha omon bo'ling.